Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun Andoq Mebel jamoasi siz bilan birgalikda yana bir tugallangan loyihani ko'rib chiqish uchun tayyor azizlar. Bu galgi manzilimiz sal boshqacharoq bo'ladi. Sababi bugun o'zimizning kasbdoshimiz bo'lgan insonning uylariga oshxona mebeli va shkaf ko'paylar o'rnatib berganmiz. Uyimizning egasi Rossiya Federatsiyasida o'zi ham mebelchilik faoliyati bilan shug'ullanar ekanlar. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Albatta like bosishni va podpiska tugma bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang azizlar. Video davomida mebellarimizni to'liq tarifi va video oxirida esa narxi haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Demak, men boshladim. Demak, mana bu oshxona mebelimizni umumiy ko'rinishi o'lchamga keladigan bo'lsak, bunaqasi ropparasi 4 metr, yerdan balandligi esa har doimgidek standart 2 metr 75 santimetr. Oshxona mebelimizni bu qismiga keladigan bo'lsak, o'sha tandem mexanizmlari qo'yilgan, ajoyib yuk ko'tarishga moslashgan tortma qilib berganmiz. Demak, davutchiklik o'zi tortadigan, xalq tilida vakuum salyaski qo'yib berilgan. Va mana bu yerda esa hozirgi kunda eng urfda bo'lgan smart moyka o'rnatib berganmiz. Smart moykamizni bundan oldingi videolar orqali tanishsiz. Va endi uyimizni bu qismida, demak, o'sha aynan kirish qismida 3 metr 15 santimetrlik, balandligi 2 metr 75 santimetrlik bo'lgan shkaf ko'pay o'rnatib berganmiz. Shkaf ko'paylarimiz, demak, o'sha bir tomoni murskoy отдел mana kiyimlar bor ekan, e'tibor qilmaymiz. Hali bu yerda ish ketyapti, ustalarning kiyimlari va o'rta qismda bu yerda demak, polkalar joylashgan va mana bu yerda esa женский отдельно o'rnatib berganmiz azizlar. Va uyimizda mana bu qismga e'tibor beradigan bo'lsak, uyimiz bu qismida kladovka ko'rinishida shkaf ko'pay o'rnatib berganmiz. Bunaqasiga glubinasi 82 santimetr. Endi esa mebellarimizning narxiga keladigan bo'lsak, mebellarimizning narxi umumiy o'sha 4 metrlik oshxona mebel, 3 metr 15 santimetr bo'lgan shkaf ko'payimiz va bu tarafda kladovkamiz bilan birgalikda jami hammasi, demak, 23 million so'mga bo'lgan azizlar. Bu komplekt ichiga nima kiradi? Faqatgina oshxona mebelni, gaz hamda dimoxod vitichkasi buni ichiga kirmaydi. Smart moyka ham mana shu narxni ichiga kiradi.